Zo'zaxon, narsa yorib bir kun semirib ketasizda. Do'stlar shunaqa zo'r joylarga chaqirishadi, hech nima yemasdan ketishi iloji yo'qda. Jigar, bitta layk bosib qo'ying, siz uchun qiyin emas-ku, lekin bu menga judayam muhim. Bosgan bo'lsangiz kattakon rahmat. Ey aka, tayyor bo'lganini olib keling. Zo'zaxon, yomon qorningiz ochib ketibdi, yoqimli ishtaha. Pitsa ham o'zimga o'xshagan kichkina ekan. Voy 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 voy. Bismillah. Bunaqa pitsa birinchi martalab yeyishim. Bir kilo sir solishganmi bunga? Pitsa lekin zo'r ekan. Aka, sizlarda dastavka bormi? Olib borib berishinglar 5 mingmi? Do'stlar, dastavkalari ham bor ekan. Namangan shahar bo'yicha 5 ming so'mga olib borib ham berish ekan. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Voy, lavash olib keling. Voy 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 voy. Shu qarsillagan tomonni yaxshi ko'raman-da. Sochni ekan. Har doimdek sizdan bitta like и podpiska.